bo'lsin, to'ylar muborak bo'lsin. Kelin kuyovlarga baxt tilaymiz, baxtli bo'linglar. Xudo xohlasa kelasi yillarga, beshik to'ylarga, alla to'ylarga shunaqa qatorimizdan kam bo'lmagan holda yana bir bor yig'ilishligimizni Allohim o'zi nasib ro'zi aylasin. Ana endi sizlarni yana bitta ovozinglardan keyin chiroyli qo'shiqlarimizni boshlaymiz. O'xshamayapti. To'xtanglar. Hozir battle qilamiz. Erkaklar bu tarafga yig'ilibdi, ayollar bu tarafga. Hozir qaysi taraf yutarkan bilmayman endi. Agar yutsanglar, ayollar yutsa, Jayron bilan boshlaymiz. Agar erkaklar yutsa, Xorazmcha qo'shiqlar bilan boshlaymiz. Maylimi? Erkaklar deganda erkaklar baqir chaqirib tashlaymiz, ayollar deganda ayollar. Maylimi? Qani erkaklar? Qani ayollar? Xorazmchadan boshlaymiz endi.